Xo'sh, talabalar, bugungi darsimizni boshlaymiz. Abdurahmonov, tur o'rningdan. Qani forma? Formamni yuvib qo'ydim. Qurimay qopti-da ustoz. Bu dargohga formasiz kirish mumkin emas. O'zingiz ham formangiz yo'q-ku ustoz. Menga endi mumkin. Menga mumkin. Xo'sh, kechagi darsga qatnashmagan ekansan. Ha. Kecha Zora qarindoshimiz o'tib qoldi. Malades, shogird, malades. Men siz ham yeplayapsan, ha? Yaxshi, ha? Lekin odam zerib ketdi-da. Tashqarida sigaret chekib kelsa ekan, ha? Bandachilik. O'tgan safar ham shu bahonani ishlatuvding. Sen universitetni bitirgandan keyin bir sog' qarindoshlaring qoladimi, axir? Shayton yo'ldan urdi-da ustoz. O'lay agar meni aloqam yo'q. O'lay agar tinchgina o'tiribman bu yerda. Seni bunaqaligingni bilganimda men kelmay o'tirmasdim, Senga meni keragim yo'q, men ketdim. Mabodo kerak bo'lsa birinchi etajda qizlar oldida bo'laman, ha? Qo'lingdan kelmaydi meni unutish. Xayoling tubida yuraveraman. Muhabbat nima deb so'rashganida yodingga faqat men kelaveraman. Qo'limdan kelsa-chi seni unutish. Uddalay olsam-chi voz kechishni ham yengilib bosh yolib ketsa-chi firoq bir pulga teng bo'lib tugasa alam. Yana bahor kelsa, gullasam dovdu. Yana kulib qarshi olsam-chi kuzni. Yonimda bir ko'ngil tursa-chi suluv, tanimay o'tsam-chi ko'rganda seni. Qo'limdan kelsa-chi seni unutmoq. Qaytib tuzatmasman buzilgan uyni, senga mumkin emas hatto sog'inmoq. O'zingga sevaman deb aytganim kuni. Ichim achyapti senga negadir. Bahorda hech kim eslamas qishni. Meni sevib asrab yurganda kimdir meni sevmaganni unutish ishmi? Talabalar rost gapirganda. Assalomu alaykum, ustoz. Kirishga mumkinmi? Nega kechga olyapsiz? Uxlab qolibman, ustoz. Kechasi nima qilding uxlamas? Yarim kechasigacha qizim bilan gaplashdi. U uxlagandan keyin dugonasi bilan gaplashdi. Men birinchi etajda yana o'sha qizimni ko'rib, 2 soat cho'qinib chiqayapman.